Assalomu alaykum, hurmatli Tabiiy shifo kanali muxlislari. Bugun sizlarga qanday qilib yurak qon tomir kasalliklariga chalinmaslik uchun eng dolzarb mahsulotni sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Hozirgi kunda mana hammamizda, ko'pchiligimiz bilmaymiz, yurak qon tomir kasalliklari ko'pchiligimizda mana O'zbekistonda global muammolardan biri bo'lgan bu o'sha varikoz kasalliklari, qon qo'yilib qolishi, buni oqibatida давление ko'tarilib ketib tushib ketishi, doimiy ravishda kislorod yetishmasligi, hansirash va boshqa hokazo kasalliklarni keltirib chiqaradigan, qon qo'yilishini yo'qotib, tromblarni tozalab beradigan mahsulotni sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Albatta bu mahsulot ultra omega 3 deb ataladi, super konsentrat. Judayam yaxshi bu mahsulot dengiz tubidagi eng chuqurliklarda yashovchi baliqlarni yog'idan olingan, judayam zo'r qilib innovatsion g'oyalar ostida yaratilgan. Mana bu mahsulot, mana hidi ham приятный, odamda baliq hidi kelmaydi. Ichganingizda tashqarisiga shu vanilli, ya'ni vanilin hidi qo'shib qilingan. Ichganingizda ham sizga приятный bo'lib, hech qanaqa aks ta'sir qilmaydi. Xuddi shu mahsulot men sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Bu insultni, infarktni, varikozni yo'qotadi. Undan tashqari yurakda klapanlarni shunaqa zo'r oziqlantirib qo'yadi. Mana juda ko'p bizni mijozlarimizda yurak ishemiyasi bilan, hatto bolalarda сердце порог bilan kelganlarda 4 oy, 5 oy davomida uzluksiz ichilganda o'sha hatto yurakda teshikchasi bitib ketgan holatlarini, hatto mana klapanlarda ishemiya kasalliklarini ham yo'qolib ketganini bemalol kuzatyapmiz. Buni albatta ehokardiogramma qilganda aniq ko'rinadi. Azizlar, mana shu mahsulot men sizga tavsiya qilgan bo'lardim. Bu qimmat emas, bu mahsulot demak kuniga 3 mahal iste'mol qilinganda ровно 1 oyga yetadi. Narxi ham unaqa qimmat emas. Sizlarda agar shunaqa muammolar bo'layotgan bo'lsa, kelajakda qoningiz qo'yilishini, tromb bo'lmasligini, insult, infarkt bo'lmasligini, hatto ishemiya bo'lmasligini, yurak muammolari bo'lmasligini siz xohlaydigan bo'lsangiz, bemalol mana shu ultra omega mahsulot uchun bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Video so'ngida telefon qo'ng'iroqlariga murojaat qiling. Albatta mutaxassis maslahatlari bepul. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.